Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari, YouTube a'zolari. Xo'p, katta traktorlar uchun yer yong'oq kovlaydigan apparatlarimiz. Bundan kam qoldi, xudo xohlasa. Yaxshi ish beradi. Buni ikkitasini yonma-yon qilib, mana shu yer yong'oq kovlaydigan apparat. Yonma-yon qo'yib, ikkita агат oladigan qilib tayyorlasa ham bo'ladi. Uni tayyorlashyapti ham. O'zizda bo'lmasa, ustalari bor, nomerlarini beramiz, bemalol murojaat qilib, ikkita агат ni bittada oladigan qilib tayyorlasanglar ham bo'ladi. Bu katta traktorlar uchun yer yong'oq kovlaydigan apparat mana. Murojaat uchun 90lik 370 02 80 o'zimniki, ukamniki 90lik 005 41 45. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Agriglobe nomer 1. Bu traktorimizga frezasi, ikki korpusli purigi, buluklari qo'shib beriladi. Jatka uchun alohida o'zida zavodskiy nasoslari ham bor. Rotorli kasilkalar ham o'rnatsa bo'ladi bunga. Rotorli kasilkalarimizdan ham mori. Bemalol kelaverasizlar. Optim dona qilib beraveramiz. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Like, podpiska ayamaysizlar degan umiddaman.